Hello salam, salam lan sman kvadrat kanali bugungi videoda biz Rangelalik kartasidagi lokatsiyalarni real hayotda qayerda va qanaqa ko'rinishdaligini ko'ra olasizlar. Bola videolarimiz sizlar uchun ancha qiziq tuyuladi. Ammo lekin sizlar vaqtincha podpiska bosmayapsizlar. Kelinglar shu joyda hammamiz birgalikda podpiska bosamiz chunki biz 10 ta obunachi bo'lishimizga oz qoldi. Unda bizdagi birinchi lokatsiya bu suv shahari. Ha, sizlar o'sha loot qilishni yoqtirmaydigan lokatsiya bu. Ya'ni tushganinglarda assassa yurib loot qilishingizga to'g'ri keladi chunki past polli suv, ya'ni suvda bilsanglar personaj umuman tez yurmaydi. Sizlar menimcha bu joyda real hayotda yo'q deb o'ylashingiz mumkin, lekin aynan Germaniyada bu naqa shahar bor. Ya'ni bu shahar Helly Float Town. Bu shahar aynan PUBG Mobile o'yinidagi suv shahariga juda ham o'xshab ketadi, ya'ni shu joydan ilhomlangan bo'lishlari ham mumkin. Lekin bu shaharni polni suv qoplagan, ya'ni katta qismini suv qoplab, o'zi suvli shaharga aylanib bo'lgan bu yoqqa, chunki ko'plab selda kelishi mumkin degan taxminlar mavjud. Bu yoqdagi aholi polni suvda yurishadi, ya'ni suvsiz ham yo'llar bor, lekin asosan yerda suv qoplagan bo'ladi. Mana bu rasmlarda bemalol ko'rishingiz mumkin. Va bizdagi ikkinchi lokatsiya bu o'sha Erangeldagi tug'ilish oroli, ya'ni o'yin boshlanishdan oldin sizlar mana shu yerda o'zingizga treningovka qilib turasizlar, keyin o'yin boshlanadi. Bu shaharni ham real hayotdagi ko'rinishi mavjud, ya'ni bu shaharni yaratishda PUBG o'sha dizaynerlari ilhomlangan shahar mavjud. Menimcha shunday deb o'ylayman. Endi shaharni ko'rsak bo'ladi. Pagasa, Island, Filippin. Bu yerda asosan kichkina mahalla a'zolari yashaydi, ya'ni bu yerda juda ham kam inson yashaydi. Bu yoqqa onda sonda samolyot kelib turadi, ya'ni o'sha samolyotdan bemalol reys orqali boshqa davlatlarga o'tish mumkin. Bu kichkinagina orol bo'lib, bu orol Filippinda joylashgan. Ko'rishingiz mumkin o'sha PUBG'dagi orolga luks kopiya, ya'ni o'sha yo'llar ham, samolyot uchadigan yo'l ham, orolda tuzilishi ham juda ham o'xshab ketadi. Menimcha shu yerdan alhomlangan bo'lishlari mumkin. Sizlar ham o'z fikringizni kommentarda yozib qoldiring. Rela o'xshadimi yoki o'xshamaydimi? Bu ko'prikni umuman esdan chiqarmaymiz, ya'ni bu ko'prikni ham real hayotdagi ko'rinishi mavjud. Bu ko'prikdan ancha odam o'lib ketgan, ya'ni bu yerda kristallar juda ham ko'p. Mana bu ko'prikning ustiga chiqib oladi deb mana o'shlar Viktorlar yotib oladi. Menimcha sizlarda ham bo'lgan bo'lsa kerak. Bu hayotda anchagina mashhur ko'prik hisoblanadi. Powrox Bridge, Kolkata, Hindiston. Bu ko'prik PUBG'dagi ko'prikka juda ham o'xshab ketadi. Rasmga yaxshilab e'tibor bersangiz, xuddi mamlaqa ikkita tipidagi ikkita baland joyi va qolgan joyi tekisgina faqat pastroq bo'ladi. Ya'ni full temirdan yasalgan ko'prik desa ham bo'ladi. Mana bu rasmga e'tibor bersangiz, mana bu o'rtadagi joylar ham bir xil PUBG'dagi bilan kopiya desa bo'ladi. Bemalol buni dizaynerlar mana shu ko'prikdan ilhomlanib yasalgan bo'lsa kerak. Ya'ni yasashgan bo'lsa kerak. Va keyingi joy bizda Pachinkida, ya'ni mana bu cherkov hisoblanadi. Bu cherkovni ham hayotdagi luks kopiyasi mavjud desa ham ishonmaysizlar, lekin bu bor narsa. Stary Kadym Church, Rossiya. Xo'p, mana bu rasmga qarasanglar, bu o'sha PUBG'dagi g'irt o'sha cherkov hisoblanadi. Bu cherkovdan ham menimcha anchagina dizaynerlar ilhomlangan bo'lishlari mumkin. Chunki qarasanglar, yaxshilab birga bir kopiya qilib yasalgan, mana bu bir tomoni baland, bir tomonda esa qanaqadir xristianlarni gumbazi bor. Bu eslatib o'taman, bu PUBG'dagi cherkov hisoblanadi. Bu hech qanaqa masjid yoki boshqa narsa emas, bu g'irt cherkov. Yana adashib masjidda o'tirmanglar. Keyingi o'sha 2019-2020 yillar ancha mashhur bo'lgan, ya'ni o'sha Living Hotel takazlar ko'p tushib, anchagina qiziqgan, old o'yinchilar ko'p sevib o'ynaydigan joy bu school hisoblanadi. Bu joyni ham real hayotdagi kopiyasi mavjud. Buni sizlar ko'rgan bo'lishingiz kerak, chunki anchagina hype bo'lib, anchagina joyda mashhur bo'lib ketgan edi. Chunki xuddi shunaqa school boshqa joyda ham bor, ya'ni Rossiyada. Chernobyl School, Rossiya. Mana bu eski maktab sizlarga ancha tanish bo'lishi kerak, ya'ni bu Chernobyldagi atom stansiyasi portlagan joydagi eski maktab hisoblanadi. Bu joy PUBG Mobile'dagi school joyiga juda ham o'xshaydi, ko'rishingiz mumkin. Вообще birga bir qilib yasalgan, ya'ni menimcha o'ylayman, dizaynerlar 100% mana shu maktabdan ilhomlanib, o'sha school lokatsiyasini yaratishgan bo'lsa kerak. Ko'rishingiz mumkin, umuman farq topa olmaysizlar, birga bir qilib yasalgan. Просто классно.
Mana o'rtoqlar videoni ko'rib oldinglar. Videomizga qolgan videoga like bosib kanalga obuna qo'shib bering, chunki biz 10k obunachiga juda ham oz qoldik. Mana birinchi o'rinda aytayotim, hozirda 10k obunachi yig'ish uchun erinmasdan podpiska bosib qo'yinglar, chunki bundan ham qiziq videolar hali kanalimizga juda ham ko'p chiqadi. Agarda sizlar xuddi shunaqa rubrikada ikkinchi qismini chiqishini xohlasangiz, shu videoga men 800 yoki 1000 ta like to'plashingizni so'rab qolaman. Agar shuncha like to'plasam, men sizlarga ikkinchi qismini chiqarib yuboraman. Sizlardan poddeshka, mana esa sifatli kontent. Sizlar bilan Smack Pubg YouTube kanali bo'ldi. Kelasi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'linglar.